6. Jasorat. Avtori Erkin Sidiq. Angliyaning bosh ministri Winston Churchill mundaq degan: Jasoratning inson sifatlarining birinchi qatorida hurmatlanishi nihoyatda to'g'ridir. Chunki mushu sifat boshqa barliq inson sifatlarini kapolatga ega qiladi. Jasoratni urush qahramonlarida osonla topqili bo'ladi. Ammo u korxona, hukumat va har xil tashkilotlardagi har bir ulug' liderlardimi bor bo'ladi. Har qatim siz bir tashkilotda alohida ilgirlashning bo'lganini ko'rganda, o'sha tashkilotning lideri jur'atli qarorlarni olganini bayqaysiz. Bir liderlik o'rni bir kishiga jasorat ato qila olmaydi, ammo jasorat uningga bir liderlik o'rnini elib kela oladi. Ish önüme yuqur liderlarning bir o'rtaq alohidaligi shuki, ularning hammasi tavakkulchilik qilishni xohlaydi. Siz tanlash nihoyat qiyin bo'lgan qarorlarni elish ishiga duch kelganda, jasorat to'g'risidagi tuvandagi haqiqatlardan foydalaning. Birinchi, jasorat o'zingizning ichki dunyosi qartilgan bir jang bilan boshlandi. Siz bir lider bo'lish sifatingiz bilan yo'liqqan har bir sinoq siz o'zingiz bilan boshlanadi. Jur'atning siniqimi ham shundoq. O'zingizda vahimaning bo'lmasligi jur'at hisoblanmaydi. Jur'at deganimiz siz eng qo'rqqan ishni qilishdir. U sizda o'zingizga tonishliq bo'lgan narsalarni bir yoqqa qayirib qo'yib, yangi territoriyalarga qadam tashlashga ketadigan kuch-qudratning bo'lishidir. Ikkinchi, jasorat deganimiz ishlarni to'g'ri tarafga burash bo'lib, ularni seliqlab o'tib ketish emas. Kishilik huquq lideri Martin Luther King mundaq degan edi: bir erga baho berishdagi eng oxirgi o'lcham uning rohatlik va qulaylik paytlarda tanlagan maydonining qandoq bo'lganligi emas, o'ziga jang e'lon qilingan va talash tortishlarning ichida qandoq vaqtlarda tanlagan maydonining qandoq maydon ekanligidir. Ulug' liderlar kishilik munosabatda nihoyat yuqori mahoratga ega bo'lib, ular kishilarni bir-biriga murassa qilib birga ishlaydigan qila oladi. Ammo ular zarur bo'lganda o'zlariga xos ayrim maydon tanlaydi. Jur'at prinsipning asosi qurilgan bo'lib, u boshqalarning qandoq tushunib qolganligini asos qilmaydi. Agar sizda qandoq ahvol ostida o'zingizga bir maydon tanlashingiz kerakligini qaror qila oladigan qobiliyat va shunday qilishga nisbatan ishonch bo'lmaydi ekan, siz mangu bir unumli lider bo'la olmaysiz. Sizning fursatlardan to'liq foydalanish irodangiz boshqalarni rozi qilish istikingizdan yuqori turishi kerak. 3. Bir liderdagi jasorat agash kuchlarda majburiyat tuyg'usi paydo qiladi. Har qanday bir odam o'zidagi jasoratni namoyon qilganda boshqalarni rag'batlantiradi. Bir lider namoyon qilgan jasorat bo'lsa, boshqalarni nihoyat kuchli darajada ilhomlantiradi. U boshqalarni ashu liderga agishadigan qiladi. Jim Miladoning deyishicha, liderlik jasoratning namoyandasi bo'lib, u boshqalarni to'g'ri ishlarni qilishga majburlaydi. 4. Sizning hayotingiz sizning jasoratingizga to'g'ri tanasib holda kengayib mangadi. Qo'rqish bir liderni cheklab qo'ydi. Rimlik tarixshunos Tacitus mundaq degan: bexatarlikka bo'lgan istak har bir ulug'vor va yuksak ishlarning dushmanidir. Jasorat ishikni ichib berdi. Mana bu uning eng zo'r foydasidir. Jasorat siz qilmoqchi bo'lgan ishni bir yaxshi boshlanish bilan ta'minlab qilmasdan, uni bir yaxshi istiqbolga ega qiladi. Bir jasoratlik ish harakat hamisha burun kutmagan ijobiy natijalarni elib keladi.